Assalomu alaykum, assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Sizlar Boburbek Yuldashev YouTube kanaldasizlar, do'stlar. Bizga juda ham ko'p SMS'lar kelyapti. Hamma joyda qachon Boburbek Yuldashev va Sodik bilan bo'y qachon bo'ladi degan juda ham ko'p savollar tushyapti bizga. O'zimga ham gapiryapti ko'pchilik do'stlar. Mana shu oxirgi mana shu hafta, bir haftaning ichida inshaalloh bo'y bo'ladi, xudo xolasa do'stlar. YouTube kanalimizda qo'yamiz obязательно. Hozir turnikalarimiz qo'yamiz, undan keyin bo'y boshlanadi, bo'yni qo'yamiz xudo xolasa. Bir haftalarga inshaalloh bo'y bo'ladi, qo'yamiz YouTube kanalimizga joylashtiramiz. Agar kimdan-kim bizning kanalimizga mehmon bo'lsa, obязательно obuna bo'lishni unutmang. Videolarimizga like bosib turing do'stlar. Hammaga rahmat. Bizni qo'llab-quvvatlab turinglar.